Savdo sanoat palatasi viloyat hududiy boshqarmasida viloyat hokimining tadbirkorlar qabuli bo'lib o'tdi. Bu 48-chi qabul hisoblanadi. Qabulning birinchi ishtirokchilari bu Edition maslahati cheklangan jamiyati ta'sischilari bo'ldi. Muhabbat Jo'rayeva va Mavluda Ayubova trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Joriy yilning yanvar oyida korxona ochib, sentyabr oyida 150 ta tikuv mashinasi olib ish boshladi. Ijaraga olingan bino uchun ijara haqqi oshirilganligi bois bugun ular binosiz qolmoqda. Qabulda ular bino ajratishda yordam so'rashdi. Ularning so'zlariga ko'ra, ukrainalik tadbirkorlar bilan 1 million AQSh dollariga shartnoma tuzishgan. Sentyabrda mashinalarni o'rnatdik. O'rnatgan bo'lsak, hozir qisqaroq qilib aytaman, 2 oy ichida 167 ming dollarlik valyuta kiritdik. 2 oy ichida. Endi bu yangi endi oyoqqa turadigan korxona. O'shanga yordam so'rab keldik sizlardan. Bizaga arendaga joy kerak. Endi nol balanslar tugatilib ketgan ekan, xabarimiz yo'q edi. Arendaga bo'lsa ham premiyalar qilib yubordim qilibman, yo bir yilga qanaqadir hokimiyat balansida binolar bo'lsa, bizlarni qo'llab-quvvatlasalaringiz. Murojaatchilarga Samarqand shahri, Samarqand va Jomboy tumanlaridan bir nechta obyektlar taklif etilgan. Ammo taklif qilingan joylar ularga to'g'ri kelmasliklarini bildirishgan. Qabulda tadbirkorlar o'z bizneslarini qo'llab-quvvatlash uchun subsidiyalar so'rashdi. Bu jarayonda ularga subsidiyalar ajratish tartibi tushuntirildi. O'shanchi nizomga tushib biz kooperatsiya qilamiz. Şu kooperatsiya qilsangiz qanaqa masala? Uyga qo'yib kooperatsiya qilib, uyda tikib olib, tikishlar yig'adigan bo'lsangiz, boshqa masalalar bo'lsa, kooperatsiya qiladigan bo'lsa, masala bo'lmaydi mana. Bandlikda ham sizga yordamchi qo'yamiz. Agar siz mahalladagi kam ta'minlangan oilalarda agar ikkitasiga kuchimiz yetadi. Ular o'qitadigan bo'lsangiz, ularni ishlatadigan bo'lsangiz, biz faqat sizga rahmat aytamiz. Mana hozir davlatimiz rahbarining ham eng katta prinsipi mana shu joylardagi aholini ish bilan ta'minlash, kambag'allikdan chiqarish degan o'zi. İş bilan doimiy daromad manbayi ega bo'lmaydigan bo'lsa, hamma gaplarimiz yolg'on gaplar o'zi. O'zi ishi yo'q bo'ladigan bo'lsa, qanday uni kambag'allikdan chiqarishimiz mumkin? Erkinjon To'dimish, 150 tadan tashqari 200 tagacha hozir mashinamiz skladimizda turibdi. Bitta-bitta berib chiqamiz kooperatsiyaga, ularga zakaz ham beramiz. Keyingi ishtirokchi Evrolux Stroy maslahati cheklangan jamiyati rahbari Azon generatori taqdimotini o'tkazdi. Bu Azon generatori virus, bakteriya sporalarda hazır ki COVID-19 hazır kubeyaptı ki o şey virüsleri öldürüşke imkan bir adıgan aparat. Ki bu aparatta havadan olmadı, hiç kanakın doğrusu alınmıyor. En yaşlamanış ki hoşumca bir kimik sasaflar başkalar kılınmıyor. Viloyat rahbari qurilmaning barcha xususiyatlari, ijobiy tomonlari, narxi va boshqalarini o'rganish bo'yicha mas'ullarga topshiriq berdi. Shuningdek, kredit masalalariga oid murojaatlar ham tinglandi. Ularning har biri uchun yordam ko'rsatiladi. Savdo sanoat palatasiga 24 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, ularning 19 tasi bugungi qabulga qadar ijobiy hal etildi. 5 tasi viloyat hokimi tomonidan mas'ul tashkilot rahbarlari bilan birgalikda o'rganildi.